Olish. Bir to'xta, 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 to'xta. Mana shu ajrat ustiga ketadi. Bu yoqda tosh bor ekan, mana bu yoqqa olish. Mana shu yerga olish. Chiroyli olishinglar. 1 million shu ikki qizimizni zoti. Halol qilib olasan. Halol, halol. Va 100 ming so'm yana qo'yaman, yana bir qo'la olish. Olish. Nega u zot halol bo'lgan? Ha, yomon tushdi. Молодец! Halol bo'ldi. Ha, o'zi bu. Nima deysiz? Olishgan aytsam yuragimdan Qani qizimiz? Yamaksiz yani ekan, baba.